shu darajada bo'ldimki, borib endi afv qilasiz, tahoratga borib obdastani ko'tarishga qodir emasman. Ayolim olib borib bersa, u yoqda uni ishlata olmayman, iste'mol qila olmayman. O'sha baklashga degan o'sha idishni olib, plasmas yengil bilasiz, o'shanga yarim qilib suv qo'yib beradi, shuni zo'rg'a qo'limga og'darib, o'sha mustahabimni qila olaman. Boshqa ilojim yo'q. Uni ham olib kirib beradi. Ya'ni shu darajada holsiz bo'lib qoldim. O'sha girijani sababdan. Yana bir bor Allohga duo qildim. Qur'onimni oldim. Ikkala Qur'on qalbimga qattiq bosamanda hidlayman deydi. Deya hidlaymanda, keyin qarang. U belki o'zlarini beli-ku, bu safar bel yonida emas. Hidlab qo'limga suflayman deydi. Suf qilaman, keyin belimga surtaman deydi. Shu holatda deydi, alhamdulillah men deydi biroz cho'zildi. Meniki 6 kunda shifo topdim. Hozir deydi 140 kilo yukni ko'tara olaman deydi. Yoshlari 60 ga borib qolgan. 140 kilo qoraka deydi, mana shuni sizga nasib qildi domlam. Bu payg'ambar alayhisolatu vasallamga bag'ishlangan bo'lib ham payg'ambar alayhisolatu vasallamni Qur'ondagi hollari bo'lganligi uchun hamma Allohdan fath bo'lgan bo'lsa ajab emas. U zot mendan iltimos qilgan edilar. Ma'ruzalaringizda shu mo'jizani ayting. Qur'onni nafaqat o'qish, Qur'onni hidlash ham bu shifo ekanligini, o'shandan ham bandalarga shifo bo'lishligini siz ayting deya mendan iltimos qilganligi uchun bugun so'zimizni bu so'z bilan boshladim. Aytganingizdek Qur'onga qarashligimiz o'zi ham ibodat ekanda.